Hop, bizi formulalarını ve kvant sorularını çoğmadan bu sey, şimdi elektron konfigürasyonu uçsayı bulundu. Elektron konfigürasyonu yazışta alalım, bizi kita koydu ve bitti prinsipini çoğalışımız gerek. Birincisi Pauli prinsipi. Pauli prinsipi de ne deyildi? Bir orbitalda fakat kine ikide elektron joylaşışı mümkün. Üçte ya ki törtte bölüşü mümkün emas. Ve şu ikide elektron ham karama karşı spin hasıl kılıp demek kateyde joylaşadı. Yani etmokçu ki bitti kateyde bölüşü mümkün bulan yana fakat kine ikide var. Mamaka halette bölüşü mümkün. Bittasi yuqoriga qaragan, bittasi pastga qaragan strelka, ya'ni ikki xil spin hosil qilib joylashishi mumkin. Mumkin bo'lmagan holat mana bunaqa. Masalan, 3 ta elektron bo'lishi mumkin emas. Yana bunaqasi ham mumkin emas. Ikkita bir-biriga qaragan, bir xil yo'nalishda bo'lgani yoki pastga qaragan ikkita bo'lishi ham mumkin emas. Xo'p, agar bizda İkide elektron bitti orbitalini içide joylaşıp kesi biz bu holatni juftlashgan elektron derkanmiz. Juftlashgan elektron. Agar bitti kateyde faqatgina bitti elektronni o'zi kesi bu yerda endi biz uni tok elektron derkanmiz. Ve bazen bo'lishi mumkin bo'lgan holat ham bor. Elektron orbital bor, lekin elektron bilan to'lmagan. Bu holatni biz bo'sh orbital derkanmiz. Bo'sh orbital. Bu tushunarli bo'ldi menimcha. Hop, ikkinchisi Hund qoidasi. Qoidasi. Hop, Hund qoidasida nima deyiladi? O'tda aytiladiki, elektronlar orbitalga joylashayotganida o'z spinlarini maksimal bo'lishga intiladi. Hop, bu sal tushunarsizroq ta'rif, endi tushunarliroq tushuntirishga harakat qilaman. Aytaylik, bizda 3 ta elektron bor. Shu 3 ta elektronimiz p orbitalga joylashishi kerak. Ya'ni 3 ta yacheyka bor. 3 ta yacheykaga joylashishi kerak. Qanaqa joylashadi desa, bu yerda alohida 3 ta bo'lib joylashishi kerak ekan, ya'ni birinchi kateyde bitti, ikincisi ve üçüncüsü de alohida bo'lib. Şu narsani Hund qoidasi deb aytilyapti. Mamaqa bo'lishi mumkin emas. Ya'ni bitti bo'sh qolib, ikkitasi bitti joyda bo'lib qolishi mumkin emas. Mana bittasi bundoqda. Bittasi bundoq, ikkinchisi hop, ikkinchi kateyde bitti mamaqa bo'lib qolishi va bitti bo'sh qolishi mumkin emas. Bu noto'g'ri bo'ladi. Demek doğrusu bunaqa ekan. Endi agar 4 ta elektron bo'lib qolsa-chi, 4 ta elektron 3 ta kategoriyaga joylashishi kerak bo'lsa, bunda qanaqa bo'ladi desa, birinchi nima qilar ekan? Hammasini to'ldirib olar ekan. Undan keyin bizda endi bitta qolyapti-yu. Hozir 3 ta 3 ta ketdi 4 tadan. Bitta qolyapti. O'sha bittasi eng chetdagi, ya'ni chap tarafdagisiga qaytib kelar ekan. O'shanda bizda mana bu 2 ta elektronimiz top holatini olishga saqlanib qolishga harakat qilarkan. Ya'ni iloji boricha nima bo'lishga harakat qilish kerak bular? Musbat bo'lishga, o'z spinlarini maksimal bo'lishi kerak deganda, ya'ni musbatdan ko'p bo'lishga harakat qilarkan bular. Va noiloj bo'lsa, endi baribir minusga keyin keladi. U pastga qaragan strelka bilan chap tarafdan davom etib ketaveradi. Demak, Hund qoidasi shu. Keyingisi Klichkovskiy qoidasi. Klichkovskiyning ikkita qoidasi bor. Birinchisida aytiladi, buni yozib olamiz. Elektronlar pog'onachalarga joylashayotganda ularning bosh va orbital kvant sonlari yig'indisi ortib borish tartibida joylashadi. Bu birinchi qoida. Yana boshqatdan qaytaraman. Elektronlar orbitalga joylashayotganda, demak, pog'onachalarga joylashayotganda ularning bosh va orbital kvant sonlari yig'indisi ortib borish tartibida bo'ladi. Bu birinchi qoida. Ikkinchi qoida, uni ham sizlar yozib olish kerak. Agar bosh va orbital kvant sonlari teng bo'lgan ikkita pog'onachi bir vaqtda kelib qolsa,
dastlab bosh kvant soni kichkinasi to'ladi. Mana shu ikkinchi qoida bo'ladi. Hozir buni biz birgalikda ko'ramiz. Demak, birinchi to'ladigani 1s bo'lar ekan. 1s. O'shanda nimiz 1 ga teng, lmiz 0 ga teng. O'shanda yig'indisi 1 bo'ldi. İkinci to'ladigani 2s bo'ladi. Shu yerda n barobar 2s, ya'ni orbital kvant sonimiz s bo'lganda bu 0. Qo'shadigan bo'lsa 2. 1s, 2s keyin 2p to'lar ekan. 2p. O'shanda n barobar 2, l barobar 1, ikkalasini qo'ysak 3 bo'ldi. Hop, 2p dan keyin 3s to'lar ekan. 3s. Bizda n barobar 3, l barobar 0. Qo'shadigan bo'lsak 3 bo'ldi. Hop, shu yerda mana 2p bilan 3s ni umumiy yig'indisi, ya'ni bosh kvant son bilan orbital kvant son yig'indisi ikkalasi ham bir xil son bo'lib qoldi. 3 bo'ldi, to'g'rimi? Bu yerda ham 3, bu yerda ham 3. Nega aynan 2p to'ldi desa, bu Klichkovskiyning ikkinchi qoidasiga tushyapti. Ya'ni 2ta orbital kvant soni bilan demak, bosh kvant soni yig'indisi bir xil kelib qoladigan holat bo'lsa, bunda birinchi navbatda kichkinaroq bosh kvant songa ega bo'lgani birinchi bo'lib to'lar ekan. Tushunarli bo'ldi, demak. Hop, 3s dan keyin bu yog'ini biz tez yozib ketamiz. 3s dan keyin 3p to'ladi. 3p dan keyin to'ladigani 4s. 4s dan keyin to'ladigani 3d bo'ladi. Shu yerda ham 3p da yig'indisi 3 plus 1. Bu yoqda 4 keladi 4 ga. 4s da 4 plus 0 yig'indi 4 ga. 3d da 4 keladi. 3 plus 2 barobar 5 ga. Mana mana holatam shunga misol, mana 3p bilan 4s ikkalasi ham 4 4, lekin birinchi bo'lib qaysi to'lyapti? 3p birinchi to'lyapti, chunki bu yerda bu kichkinaroq. Shunaqa ketma-ketligida ketaveradi. Xo'p. 3d dan keyin 3d dan keyin to'ladigani 4p bo'ladi. 4p da ham 4 plus 1 chiqadi 5. Xo'p, keyingisi 5s, mana bu yerdan yozib ketyapman, 5s. 5 plus 0 chiqadi 5. Keyingisi 4d. 4d. 4 plus 2 chiqadi 6. Xo'p, keyingisi 5p. 5p. 5 plus 1 chiqadi bunda 6. Xo'p, keyingisi 6s. Demak 6 plus 1. Ya'ni 6 plus 0 baribir 6 bo'laveradi. Keyingisi 5d. 5d emas, bizda 5 plus 2 chiqadi 7. 5d to'lgandan keyin 4f ga o'tadi. 4f. 4f imiz, demak 4 plus 3 barobar 7. Undan keyin 5d. Bu 5d ni yozdik. Keyin 6p ga o'tadi. 6p. 6 plus 1 bu 7 soniga to'g'ri keladi. Keyingi to'ladigan 7s. 7 plus 0 barobar 7 bo'lveradi. Undan keyin bizda to'ladi 6d. 6d. 6 plus 2 chiqadi 8. Keyingisi 5f. 5f. 5 plus 3 chiqadi 8. Xo'p, undan keyin to'ladigani 7p. 7 plus 1 chiqadi 8. Mana mana shunaqa yo'nalishda ketib, demak, elektron pog'onachalar elektron bilan to'lib borar ekan. Buni mana bunday ko'rinishda ifodalasak nisbatan oson bo'lsa kerak. Hop, birinchi davr, ikkinchi davr, uchinchi davr, to'rtinchi davr, beshinchi davr, oltinchi davr va 7-chi davr. Xo'p. Birinchi davrda faqatgina 1s ni o'zi. Faqatgina 1s ni o'zi. 1s bo'lishi mumkin, 1s1, 1s2 ko'rinishda bo'ladi. Xo'p, ikkinchi davrda demak 2s 1 dan 2s 2 gacha, undan keyin to'ladi 2p 1 dan 2p 6 gacha. Keyin 3-chi davrga o'tadi. 3s 1 to'ladi.
1 ve 2'si. Keyin 3b 1'den 6 geçe tola. 4. davrga kelganda tor s 1'den 2 geçe. Keyin 3d ga o'tadi. 3d 1'den 3d 10 geçe tola oladı. Ve tor p tolishga o'tadi 1'den 6 geçe. 5. davrimizda da 5s 1'den 2 geçe toladı. Tor d tolishga o'tadi 1'den 10 geçe. Ve ondan keyin 5p 1 ve 6 ile toladı. Hop, 6. davrga keldik. 6. davrda 6s 1'den başlanadı. 1 ve 2'si toladı. Keyin 5d 1 bo'ladi. Mana mana shu 5d 1 bu lantanga to'g'ri keladi de. Keyin lantanoidli boshlanadi. Tor f 1'den boshlanadi. Tor f 1'den tor f 14 gacha lantanoidlar degan 14 ta vakil tor bo'lgandan keyin yana 5d davom etadi. 5d 2'den 10 gacha davom etadi. Keyin 6p'den 1'den 6 gacha davom etib tugaydi. Shu bilan 6-chi davr tugadi. Keyin 7-chi davrga o'tdik. 7-chi davrda 7s1 va 7s2 lar, keyin 6d1, keyin 6d1 bu aktiniyga to'g'ri keladi. Keyin 5f 1dan aktinoidlar boshlanadi 14 gacha. 14 ta vakil tugagandan keyin yana 6d2 dan 6d 6d2 va 10 gacha davom etadi va oxiri 7p 1dan 6 ta gacha bo'lib tugaydi. Demek bize xohlagan elementimizni mana mana shu strukturaga qo'yib turib, elektron konfigurasiyasini aniqlashimiz mumkin ekan. Mana mana shu tezroq topishimizga yordam beradi.